Assalomu alaykum jonzot ishqibozlarim. Bizga bunaqa mellarimiz bor. Bu mellarda turlari ko'p. Mana bunaqa sarig'i, mana oqi, uzuni, har xil mana bananligi. Bularni eng yaxshisi sinovdan o'tganini mana shuni tavsiya qilamiz. Sababi buni mana men bilan farqi bor desalang, mana buni ko'rsalang mana. Bu qilsa mana bu vashim qattiq. Mana ular yumshoq. Mana ko'ryapsizmi? Mana deqsa yuradi. Sababi papugalar tumshug'i qattiq bo'ladi, ularga farqi yo'q. Yevorish qobiliyati kuchliroqda. Kanadaki, amadinki, ashna qushlarda tumshug'i kichkina bo'ladi. Ular qanaqa yeydi desalang, mana isboti bilan uni ko'ryapsizlar, mana shu oqni yeyapti uni. Agar ko'ryapti turgan bo'lsa, uni oqni zo'r yeyapti. Mana ikkita amadinkamiz bor. Ichida o'ra maytda yotishibdi mana. Buning ichida amadinkalarimiz bor. Shular buni yeyishyapti. Agar uni narigisdan qo'yib qo'ysangiz, umuman yalmaydi. Bular tumshuqlari kichkina nozik bo'ladi. O'sha hisobiga mana shu yumshog'i zo'r ketadi ular. Kelaverasizlar, bulardan Serop firmasi bilan o'zimiz katta hamkorimiz, ancha yildan beri bular bilan ish qilamiz. Mana shu vitaminlar narxlari arzimagan pul turadi. Kelaverasizlar. Vitamin eng hozir kerakli vitamin.